Bugungi yangi smenamdagi qizlar bilan salat darsimizda shunaqa ijodlar qildik bugun. Salat darsi bo'ldi. Polnostyu souslari bilan, podachalari bilan. Mana yana bitta qizimiz o'xshab turibdilar o'zlari. Bizning eng shirin qizimiz bugungi guruhdagi. Mana vabshe pozitiv, xudoga shukr, oxirgi mana shu kurslarimda vabshe pozitiv qizlarni ishlashga chanqoqani tirishqoq qizlar kelishyapti. Mazza qilib dars o'tayapman. Hamma narsani qo'limdan olib billalashib qilib tashlayapmiz. Mayli endi chestni o'zib beringlar Instagram uchun emas. Yoqdimi qizlar darsni tushundinglarmi? Aldamanglar to'rsini turinglar. Kesib tashlamoqchi joyingizni. Rahmat hammanglar. Ko'yinglardagidemi? Bizda bo'ldi orqada ham qizlar bor, prosta ular tushmayapti-da, ular tushmayapti. Mana hamma narsani chiroyli qilib, akkuratni bo'lib chiqilyapti. Hozir stoldagi narsalar ham bo'linadi. Rahmat hammanglarga. Huu!